Barchaga salom, Tefali kompaniyasidan 72-72 changyutgichi. Silence for Cyclonic konteyner changyutgichi innovatsion xususiyatlar va texnologiyalar tufayli o'z sinfidagi eng yaxshi tozalash ko'rsatkichlarini taqdim etadi. 2 pozitsiyali Power Air nasadka har qanday turdagi sirtda chang va kirlarni ehtiyotkorlik bilan samarali to'playdi va sirt ustida osongina sirg'alib har bir tozalashni qulay va tez qiladi. Ilg'or siklonik texnologiyasi maksimal havo filtratsiyasini ta'minlaydi. Chang yutgich turi konteyner, tozalash turi esa quruq. Chang idishining hajmi 2.5 litr, shovqin darajasi 67 desibel. To'plamda chang yutgich, sorish trubkasi, pol shotkasi, pol qoplamasi, nasadkasi, XL egiluvchan tirqichli nasadka va hujjatlar kiradi. Kafolat 2 yil ishlab chiqaruvchi, mamlakat esa Xitoy. We'll be right back.